Yurtimizda xayrli o'tkaziladigan yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi ko'rik-tanlovi mamlakatimiz tizimidagi eng fidoi, o'z kasbining ustasi bo'lgan pedagoglarni aniqlab beruvchi tanlov hisoblanadi. Bu yil ham an'anaga ko'ra tanlovning respublika bosqichi Toshkent shahrida bo'lib o'tdi. Unda nafaqat iqtidorli ustoz va murabbiylar, qolaversa, xalqaro fan olimpiadalarida yetakchi o'rinlarni qayd etgan talaba yoshlar ham ishtirok etdi. Ilm, ma'rifat barcha zamonlarda ham qadrlanib, e'zozlanib kelingan. Ustoz va murabbiylar orasida sog'lom raqobatni rivojlantirish, qolaversa eng saralarni munosib tarzda taqdirlash uchun ham ushbu tanlov har yili uzluksiz ravishda o'tkazilib boriladi. Tanlovda ishtirok etish istagida bo'lgan 12 viloyat, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent shahridagi ustozlar soni esa bu yil salkam 100 mingtaga yetdi. Tanlov g'oliblari uchun ham yana bir yangilik, pul mukofotlari joriy etilgan bo'lib, ular quyidagicha taqsimlanadi. Birinchi o'rin sohiblari 10 million so'm, ikkinchi o'rin 5 million va uchinchi o'rinni qo'lga kiritgan ustozlarimiz 3 million so'm miqdordagi pul mablag'lari bilan mukofotlandi. Bundan tashqari, xalqaro fan olimpiadasida qatnashib g'oliblikni qo'lga kiritgan o'quvchi yoshlar 66 million 900 ming so'm, ularning ustozlari esa 55 million 750 ming so'm miqdordagi pul mukofotlari hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mana bu yil birinchi bor prezidentimiz tomonidan xalqaro fan olimpiadasi g'oliblari uchun davlat mukofoti ta'sis etildi va biz bunga birinchi bo'lib erishayotganimiz biz uchun juda ham katta baxt. Shu paytgacha olimpiadada ishtirok etib g'olib bo'lgan bizning aka-opalarimiz bu yutuqlarga erishmadi. Mana birinchi bo'lib biz bunga erishayotganimiz biz uchun juda ham katta natija. G'oliblikni qo'lga kiritish albatta bir mo'jiza deb o'ylayman, sababi buni hech kim olishini hali hech kim bilmas edi. Avvalambor yilning eng yaxshi fan o'qituvchisi bizga nima beradi? Avvalambor bizga ko'proq izlanishimizda, ish faoliyatimizda yanada iqtidorimizni yuzaga keltirish uchun tinimsiz mehnat qilishimizga omil bo'lib xizmat qiladi. Shohsupaning eng yuqori qismidan o'rin olgan mazkur o'qituvchilarimiz ish tajribasi hududlarda ommalashtirilib, ular tomonidan yaratilgan ilg'or pedagogik yangiliklar ta'lim-tarbiya jarayonlariga tatbiq etilishi rejalashtirilgan. Ishonamizki, bu albatta o'z natijasini ko'rsatadi. Sabohat Botirova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.